bir odam shunday hikoya qiladi tadbirkorman yoshim ellikka yaqinlashib qoldi farzandlarim uchun yelib yuguraman kunlarning birida mashinamda ketayotgandim bexosdan bir yigitni urib yubordim tormizni bosishga ulgurdim ammo baribir temirda mashinamdan tushdim kayfiyatim buzildi o'tgan hafta bir talabani turtib yuborgan edim kontraktini to'lashga shantaj qilgandi bu ham bir talaba bo'lsa kerak deb o'yladim mashinamga razm soldim ustaga olib borsa tuzatsa bo'ladi nariroqda yigit yerda qo'li bilan sudralgancha yurishga harakat qilardi tuzukmisan ha uzr ko'rmay qolibman shifoxonaga olib boraman ketdik yo'q shoshilyapman ketavering davoyim yo'q jinni emasmisan mabodo yur hech bo'lmasa uyingacha olib boraman mashinangizda olib borasizmi opishlab oborarmidim albatta mashinamda olib boramanda unda iltimos meni anavi masjidgacha olib boring kech qolyapman kallang joyidami bir o'limdan qolding qanaqa masjid yana jumaga kech qolmay deb shoshilgandim sizni ko'rmay qoldim iltimos olib boring uni mashinamga o'tqazdim oyog'i biroz lat yepdi ammo og'riqqa jim sabr qilardi bir bekat naridagi masjidga keldik ki odam tumonat u rahmat degancha mashinadan tushdi oqsoqlanib keta boshladi biroz vijdonim qiylandi ortidan borib qo'lidan ushlab yura boshladim tahoratxonaga kirdik u ichkariga kirib ketdi men ortga qaytmoqchi edim bir inson birodar keling mana tahoratxona bo'sh dedi ishora qilib uyalib ketdim nima qilishni bilmay kirdim ichkarida tahorat olish qoidasi ilingan qog'ozga qarab tahorat oldim odam ko'p birovni birov bilan ishi yo'q edi ozon aytildi umrimda bunday go'zal kuyni eshitmagan edim quloqlarim ostida yangrasa ichimda nimadir o'pirilar edi men ham namoz o'qisam bo'ladimi deb so'raganimda insonlar shu yoshda ham namoz o'qishni bilmaysizmi deb jerkissa kerak deb o'ylagandim unday bo'lmadi odamlar quvonch bilan yonlardan joy berdilar bir inson tavsiyasiga ko'ra oldimdagi inson nima qilsa men ham takrorlaydigan bo'ldim umrimda ilk bor masjidga kirishim edi namoz boshlandi shunaqangi rohatlanardimki tanamdagi bu hisni avval tuymaganim bois o'zimdan hayron bo'lardim ichimda nimadir porlaganday bo'ldi ortimizda bir inson ko'zida yosh bilan namoz o'qir men esa nega shuncha yil biron marta ham sajda qilmaganimdan nega bu insonchalik ixlos bilan namozda turmaganimdan uyalardim namoz tugashi bilan ortimga o'girildim bu o'sha şey. men turtib yuborgan yigit edi shu bola meni hidoyatimga sababchi bo'ldi nimadir bo'ldi bilmayman shu bolaga g'oyibona mehrim tushdi namozdan so'ng uni masjid darvozasi oldida kutib oldim majburlab shifoxonaga olib bordim kerakli dorilarni oldim yigitni uyga tashlab o'zim ishimga ravona bo'ldim shu kundan boshlab hayotim o'zgardi masjiddagi halovatni izlab uyda o'zim namoz o'qiy boshladim do'konga borib diniy kitoblar olib keldim dinimizni yaxshi o'rganishni boshladim bu orada mendagi o'zgarishlar oilamga ham ta'sir qildi farzandlarim uydagi kitoblarni o'qib islomga qiziqa boshlashdi qizim dada hijobga kiraman deganida olam qadar sevindim birozdan so'ng qizim dada bir dona ham uzun ko'ylagim yo'q ekan bari kalti ekan deb mahzun bo'lganida ichim zil ketdi shuncha yil qizimni nifatiga ham ahamiyat bermagan ekanman bo'g'zimga nimadir tiqildi qizim bilan do'konga keldik u istagan liboslarni oldim qizim do'kondan avrati yopiq holda chiqdi umrimda bu qadar ko'chada mag'rur yurmagan edim umrim biznes bilan o'tib hech narsaga e'tibor bermagan ekanman hozirda oilam namozxon oilamizda baraka bor qizim va ayolim avratini pana qilgach qizimga sovchilar kelmay qo'ydi chunki tanishlarimni bari dunyoviy iymonsizlar bo'lgani uchunmi kelganlar qizimni hijobda ekanidan taajjublanishardi o'zim ham iymonsiz oilaga qiz berishni istamadim men kabi umri johillikda o'tishini xohlamadim kunlarni birida sovchilar keldi dindor oiladan so'rab kelishibdi quvondim ollohga hamd aytdim sovchilar kelasi safar kuyovni olib keladigan bo'lishdi ikki kundan so'ng o'sha sovchilar yana kelishdi ne ko'z bilan ko'rayki kuyov bola meni qahramonim hidoyatim sababchisi men mashinada turtib yuborgan va meni masjidga yetaklagan yigit edi quvonchdan ko'zim yoshlandi biz bir birimizni tanidik qizim hozirda baxtli turmush kechirmoqda km kuyovim emas o'g'limdek hamkasblarim ba'zida o'ksinib kuyov yov ekanda deb qo'yishadi men esa kulimsirab qo'yaman kuyov yov emas u oila g'ururi deyman ularga